وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli qarindaşlar, Kur'an ve biz namlı programımızın növbetdeki sanıda müminler kafirlarga qattiqdir, özara kuyumjandir degan oyat haqida to'xtalamiz. Nima uchun biz bu temada to'xtalamiz? Nurg'ulg'an qarindoshlarımızdan anglaymiz. Ustozlarimiz, ulamolarimiz mushu kun tartibdagi masalalar ustida ko'proq to'xtalib bergan bo'lsa deb. Bu kafirlarga qattiq qo'l bo'lish, o'zaro kuyumjan bo'lish kun tartibdagi masalalar demak emasmi? Bu albatta har bir inson o'ylashi tegishli masala. Bizning har birimizda mana bu shu alayliklarni yetishtirmay turib, bizningki kun tartibda bo'layotgan muhim masalalarimizni hal olmaydiganligi o aniq. Çünkü biz shunda bir g'oyada cho'ng bir ishlar nishon qilib ketmagan insonlar cho'qim biz zolimlarga qarshi turishda biz o'zaro kuchli bo'lishimiz, qattiq bo'lishimiz, o'zaro cho'nayt kuyimjon bo'lishimiz talab qilinadi. Bu alayliklarni yetildirmay turib o'zimizda albatta biz ko'zlagan maqsad inshaalloh yetolmaymiz. Bu alaylik her bir dava yo'lidagi qarindoshlarimiz uchun nayt zarur. Biz bu zolimlarga davomli qattiq qo'l bo'lish, o'zaro nayt mehr muhabbatli kuyimjon bo'lish bu bakma muhim. Endi hozir shu mehr muhabbat bo'lish masalasi nayt bir muhim masala bo'lib qoldi. Nurg'ulg'an jamiyatlardagi shu oila masalalardami ama shu kuyim deydigan narsa az qilayotganligini nurg'ulg'an shu jamiyat har xil o'rindagi kishilarning o'tirishidami shu o'zaro kuyinish, mehr muhabbat deydigan narsalar az hatto yo'qolish oldida turyotdi. Biz buni yetildirmay turib o'zimizda cho'ng ishlarni qilishimiz qiyin bo'ladi. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zining sahobalarini mana shu alaylik bilan tarbiyalab yetishtirdi. Uzun qolmasdan mana zalim bir hakimiyetni örüp, o'zininki islomiy adolat ustiga qurilgan bir mehr muhabbat ustiga qurilgan bir jamiyatni barpo qilib bir davlat qurar edi. Asli rahmat insonlar tug'ilgan vaqtidagi tug'ma bir xarakter. Har qanday inson tug'ilganda, tug'ilishida uning qalbida Alloh shunday bir mehr muhabbatni, kuyinishni bilan birga yaratadi. Lekin insonlar gunoh ma'siyatga cho'kish orqali bu qalbidagi kuyinish, mehr muhabbatlar acizlaydı, hatta yok oldu. Bunun Kur'an-ı Kerim'in nurgulluğu ayetler var. Şunda cemiyet insanlarının ki, bazı yaşında dinsizlerinin ki, günah meseleleri petiş arkalık, bunun kalbinden katip ketkenliği Kur'an-ı Kerim'de tilgalenudu. Bunu ıslah kılışının yollarını hem Kur'an-ı Kerim'de bayan kılıp durdu. Kanda biz kalbimizdeki katip ketken, kalbimizden yemiştip, bu kattıkçılık, kasavetin ornuna mehr muhabbet, kuyinish bu alaylikni yetiligi bo'ladi. İnşallah bu ayrım bir ders bo'ladi. Peygamber sallallohu alayhi ve sellem o'zining sahobalarına rahmet bilan yetishtirishda alayli bir ahamiyat berdi. Çünkü Peygamber sallallohu alayhi ve sellemning o'zimi Qur'on-i Kerimda bir qancha yerda rahmet peygamber ekanligi tilg'alanadi. Bir ayet kerimde Allah Teala dedi sizlarga o'zingning arasından bir peygamber keldi. O sizlarning kulpat chekishinglar o peygamberga eg'i keldi. O peygamber müminlarga nayt amroq, nayt kuyimjon degan mazmunlarda oyatlar keldi. Yani bir nimada sen shunda mehr muhabbat bilan sen bu sahobalarning atrofini jo'g'layarding. Agar bag'ring qattiq qo'pol bo'lgan bo'lsa, bularning atrofidan taqab ketadi deydi. Shunga har qanday bir jamiyat bulup rehberler bilen halk oturursa da aile azalar oturursa da ve her bir şirket ve organlar özünün içinde
bir-biriga bo'lgan kuyimjonlik buni yetildirmay turib, bu şirketlermi aldığı terakki qilmaydi, dernek cemiyetlermi terakki qilmaydi. Şuna biz bu hakikaten kun tartibimizga muhim mesele. Biz nişanımızga tushishimiz uchun o'zimizda mana shu Qur'oni Karimda Allah o'zining payg'ambari va sahobalarni maqtagan bu alayliklarni yetishtirmay turib, ko'zlagan nishonga yetolmaymiz. Shuning uchun cho'qim har bir mu'min musulmonlar o'zimizda mana shu zolimlarga qattiq bo'lish, o'zaro kuyimjon bo'lish, alayliklarni yetildirishimiz zarur bo'ladi. Peygamber aleyhissalatu vesselam zaten rahmet peygamber. Allah Teala Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ni fakat alemge rahmet kılıp öğrettim deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'nın ki rahmet peygamber ikkenlikiga ait nurgulgan kitaplar makal izlep ketken. Bununki nurgulgan örnekler hem var. Peygamber aleyhissalatu vesselam'nın ki kichik bolalarga qanday kuyundiganligi, ayollarga qanday kuyundiganligi, xizmatchilarga qanday kuyundiganligi, atrofdagi sahobalar qanday kuyunganligi, hatto kafirlarga qanday kuyunganligi haqida nurg'unlagan asarlar kelgan. Masalan, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Taifga chiqib, shu Taif xalqidan bir yordam so'rash, panohlik qilishni tilab chiqqan vaqtida ular Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga aziyat qildi, hatto taşlarını etib Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mübarek başlarını, yüzlerini kanıtıdı. Şu vaxtida bir piriştik gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qilib, men muşu agar izlesem muşu tag'ni asang aziyat qilganlarni ustiga ko'mtirma, uni halok qilib yutay deganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uni maydi, "Yo'q, mening qavmim bilmaydi. Belki bularninki neslidan Allah'ın Resulüne iman keltirgan, Allah'a ibadet qiladigan salih, yaxshi farzandlar chiqishi mumkin" degan. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ning hatta cansız narsalardan tatib, hayvanotlarga tatib bo'lgan mehr muhabbatlari sahih hadislarda tilga olinadi. Bu bizningki temimiz emas, lekin Peygamber aleyhissalatu vesselam o'zining sahobalarni muhimda alayda mehr muhabbat bilan tarbiyaladi. Shunga Alloh taolo Qur'oni Karimda Peygamber aleyhissalatu vesselam'ni va o'zining sahobalarni madhilab Allah Teala mundaq deydi: "Muhammedur Rasulullah vellezina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u baynahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asaris sujud zalika masaluhum fit Tevrat." Sadaqallahul azim. Tercümesi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen birlikte bo'lgan mu'minlar zalim kafirlarga nayt qattiqdir. Lekin o'zaro cho nayt kuyimjondir. Sen ularni ruku sayd qilgan holatda ko'rsa deydi. Ya'ni Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning sahobalarining ham bir alayidligi, davomli qilib ruku sayd qilayotgan. Bu ruku saydi yani namazını ko'p o'qish mu'minning qalbiga rahmat paydo qiladi. Mu'minni axir yomon illatlardan to'sib qoladi, mu'minni taraqqiy qildirdi. Ruhaniyatini kuchlantirdi. Şuna bir Allah Teala deydi, bularni davomli ruku saydi qilgan holatda ko'rsa, bular Allah Teala'ningki fazlini, rahmatini, rizosini izlaydi. Bularni saydining asarlaridan yuzda nishonlari bor deydi. Mana bu aşu yuqorida tilganlagan ularning alayidligi bo'lsa, Tavratdagi sifatlari degan Cenab-ı Allah. Endi bu yot alayida 7 qat osmondan vahiy tushib, bularni o'zaro kuyimjondir deb madhilashidagi hikmat nima? Mu'minlar shu davrdagi sahobalar qanchalik kuyimjon edi. Biz hozir qaysi darajada bizning mehr muhabbatimiz, o'zaro kuyinishimiz qaysi darajada ketib boryapti? Buni o'ylanmoq lozim. Şunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin sahabelerden ki özara kuyumcan ekanligiga bir qancha örnek keltirishimizga to'g'ri keladi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ki sahabelerining özara kuyumjonligini ifodalaydigan biz o'tgan haftami shu ularninki bir alaylikni qilib o'tgan edik. Ular boshqalarning manfaatini o'zining manfaatidan ustun va a'lo biladi. Bu ham bu kuyinishninki eng yuksak yuqori pallasi. Hatta bular bir qancha misollarni o'rnakdan ham keltirgan edik. O'zininki mol mulkini yana bir sahoba o'zining qarindoshlariga o'tinib berayotgan, hatta o'zininki bir yutum suvni o'zaro bir-biriga o'tinish orqali o'zining hayotini qurbon qilayotgan. Shunda odam bu sahih hadislarda kelmagan bo'lsa, Qur'oni Karimda bunda buning sifatlari tilga olinmagan bo'lsa, tasavvur qilish mumkin bo'lmaydigan darajada ularning mehr muhabbat o'zaro kuyinish ekanligini
aqlimiz qubul qilmagan bo'ladi. Lekin bular amaliy bo'lgan voqelik edi. Qur'oni Karimda Alloh taolo shuni ularni madhilab unda bular o'zining muhtoj turuq boshqalarning manfaatini a'lo bo'ladi dedi. Bugungi darsimizda bo'lsa, bular o'zaro kuyimjondir, mehr muhabbatlik, bir-biriga mehr shafqat bilan yashaydigan kishilar dedi. Bular ijtimoiy ushaq masalalardan misolga olsaqmi, bir-birininki jinozasi ichida bir og'rib qolsa, yo'qlab boradi, yaqin jiroq demay. Payg'ambar islom bu vaqtda shu kasal yo'qlashning ajrini haqida nurg'unlagan hadislar bilan ulardagi kasal yo'qlash alohidliklarini eng o'stagan edi. Bularning orasida birisi kasal bo'lib qolsa, uni yo'qlab boradi, iqtisodiy qiyinchilik tortib qolsa, uning qo'lidan kelishicha yordamda bo'lishadi. Jinozalarga agishib ta qabristonlikninki nimalarga boradi. Shuning o'xshash yana bular bir-biriga uchrashgan vaqtida assalomu alaykum va rahmatulloh deyish ham Qur'on muburidi, payg'ambar islomga o'rgatdi. Chunki bu bir salomda biz ba'zan salqiraydigan bo'lib ketdik. Bu salom ham insonning o'zaro mehr muhabbatimizni oshiradigan, qalbimizda kuyim paydo qiladigan bir muhim bir omil endi. Shun bularning hayoti, kundalik hayotida bir-birininki nayt muhabbat bilan yashagan, bir-biriga kuyinib yashagan, nurg'unlagan qissalari hadislarda bayon qilindi, tarix kitoblarida bayon qilindi, adam hayron qolgandek. Elbette bu qilolmaydigan ishmi? Yo'q. Bizmi tirishsak, bu ishni o'zimizning oilalardan boshlasak, dadalar o'zininki bolalarga kuyinsa. Zaten bola o'zining dadasiga kuyinadi deymiz, lekin bu yetarli emas. Biz buning bir qancha hozir jamiyatimizda bo'layotgan ishlarni misolga olsak, ama ustozlarga, ulamolarning oldiga kelayotgan ajrish talablari odamni hayron qoldirdi. Nurg'unlaganlar shunda 3 yosh, 4 yosh degan bolalari, 3-4 bolalari bor ota-onalarmi ba'zida ayol tarafdan talab qilib kelayotgan, ajrashib ketaman deb ba'zi talablar erlar tarafdan bo'layotgan. Bu o'zini shunda jamiyatning solih, yaxshi odamlari deb qaraydigan bir kishilar. Ammo buning o'zimi ash balig bir ish aratmasdan, balaning kelajagini o'ylamasdan ajrashib ketish qaroriga kelishning o'zimi qalbidagi mehr muhabbatninki bu kuyimjonlikninki ajizishib ketganligi yo'qolganligini derak beradi. Shunga o'xshash jamiyatimiz nurg'unlagan da'vo ishlarini ustozlarimiz so'rayotdi. Iqtisodiy muomalalarda ba'zi narsa odam og'zida yo'q bir narsalarda alayda shunda jidal mujrani qilishgan, mahkamaga arz sunishgan, ustozlarga murojaat qilgan bu masalani hal qilish to'g'riliq. Mana bumi o'zaro bir-birimizga bo'lgan mehr muhabbat kuyimninki naqadar jamiyatimizda ojizlab ketayotganligini ko'ramiz. Shunga biz mushu bugungi darsimizga ko'ra har bir mu'min musulmon Allohning rahmatiga erishmaydi deydiganmiz. Cho'qim o'zaro biz siyosatda va zolimga qarshi turishda qattiq qo'l bo'lib, ammo o'zaro kuyimjon bo'lmay turib Allohning rahmatiga erishmaymiz. Chunki Habibimiz Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sizlar yer yuzidagi kishilarga rahim qilinglar, sizlarga osmondagi zot rahim qiladi degan. Yani bir sahih hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mehr shafqat qilmagan odam mehr shafqatga erisha olmaydi degan. Biz Allohning mehr shafqatiga, rahmatiga erishishimiz uchun cho'qim atrofimizdagi kishilarga mehr shafqat bo'lishimiz lozim. Atrofimizdagi kishilarga mehr shafqat bo'lgan vaqtimizda, inoq jamiyat qura olgan vaqtimizda albatta biz zolimlarning qo'lidan qutulib, o'zimizningki hur mustaqil davlatimizni ham qura olamiz. Cenab-ı Allah hammaylarni o'sha zolimlarga qarshi turishda qattiq qo'lliq bilan qarshi tura oladigan, o'zaro bir-birimizga mehr shafqat bilan, kuyinish bilan yashaydigan solih mu'minlardan qilsin. Va axiru davana alhamdulillahi robbil alamin.